Xo'p, okalar, sizlarning fikringlar kerak. Kommentga yozinglar, 701 nomer eng zo'rimi yoki 707 mi? Bilganlar yozib ketamiz. Cobalt bor bizda, okalar. Sizlar uchun ajoyib holatda, top toza. Qancha yurgan bu? 110 ming yurgan, краска yo'q. Xo'p, buni aytdilarki, 4 yevro dedilar. 4 yevro bo'ladimi desam, ukomimiz 4 yevro сиденье lar qizdiradi, faqat avtomat bo'lmaydi dedilar. Avtomat emas, 110 ming yurgan, mana salapa. Чехол lari, boshqalari zo'r turibdi. Cobalt tinig'i. Yaxshisidan so'raganlar bo'lsa, mana bitta ko'rsani bo'ladi. Bu mana orqasini qarang, запаска, boshqalarni yangi. Buni narxi sizlarga yoqadi. Yili 2020. 2019, 2019 ekan, buni bo'ladigan narxini oxirini 9250 dollarga beramiz. Gap gap. Kemi yo'q. Oxirgi narxi bo'ladi bizda. Undan kami yo'q ekan. Okalar, nomer auksion nomer, nomerni olib qolinadi. Faqat оформить ga sotamizda. Telefon raqam? 94. 94 lik. 191. 191. 88. 88. 83. 83.